dünya matohi birodarlar. Senga doim xursandchilik berib turadigan narsa emas. Ammo agar kelinni faqat tashqi ko'rinishiga qarab quvonayotgan bo'lsangiz, kuyov bola. Yangiligida kelin yirqiraydi, yiltiraydi. Kiyimlari yangi, qaddi-qomatlari tekis, o'zi yosh. Agar faqat tashqi ko'rinishiga qarab quvonadigan bo'lsangiz, bu ham nima? Bu ham vaqtinchalik narsa. Demak, birodarlar, xonadonimizda qachon saodat bo'ladi? Qachon ayolimizga ko'zimiz tushganda quvonamiz? Qachonki ayollarimiz Allohni tanisa. Masalan, mikrovalnovka berasiz, ursam bo'ladi. 5 kundan keyin bunday holat. Kir yuvadigan mashina berasan qimmatroqidan. Qursan bo'ladi, bir hafta keyin unga ham ko'nikib qoladi. Ha, uy olib berasan. Uy olib berasan, varanglagan. Teringa sig'maysan, ayoling ham qursan. Bir yildan keyin nima bo'ladi? Boboyiga yo'q qoladi.